Özbege Mavi Akasası'dan siz üçün mahsus yengilik. Endelikte siz Özbege Mavi Akasası'dan Özbekistan'dan Rusya'ya ve Rusya'dan dünyanın barcha memleketlerine avia çipta satıp oluşingiz mümkün. Manzil Moskva şahri Metro Begavaya ikinci çıkış yo'lagida joylashgan. Boshqa kerakli ma'lumotlarni esa komentariyadagi manzil orqali olishingiz mümkün. Özbege Mavi Akasası yangi imkoniyatlar eshigi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal Turfa olam. Isroilni The Times of Israel agentligi axborotiga ko'ra, Hamasni Al-Qassam brigadasi 9-dekabr kuni Isroilga video murojaat yo'llagan. Unda Al-Qassam qo'mondoni Abu Ubaydani bildirishiga ko'ra, endi Isroil armiyasi Tsahal G'azo sektorini ichidan tirik holda qaytib chiqmaydi va ularga endi juda ko'p miqdorda maxsus o'liklar uchun qoplar kerak bo'ladi. Boyisa Al-Qassam bu safar İsrail'ni G'azo sektorida o'lim topgan askarlarini hurmat ehtirom ila qopga solib qaytarib bermaydi. Endi Tsahalga uning askarlarini murdalari qayerda yotgani aks etgan xarita jo'natiladi xolos va İsrail kerak bo'lsa ularni o'zi olib ketadi. Eslatib o'tamiz, İsrail'ni Xarat agentligini xabar berishcha 9-dekabr kuni Al-Qassam qo'mondoni Abu Ubaydani va'dasi kuchga kirib, Al-Qassamni G'azo sektoridagi guruhlari yer osti yo'llaridan chiqib Tsahalga kutilmagan zarba berishni boshlagan va Al-Qassam 9-dekabrdan Tsahalga qarshi qo'qqisdan hujum taktikasini qo'llashni yo'lga qo'ydi. Al-Mayadinning sonlariga ko'ra 9-dekabr kuniga qadar Isroil armiyasi G'azo sektorida umumiy 176 ta Merkava tankidan ayrildi va ularni 22 tasini Hizbulloh yo'q qildi. Qolgani esa Hamasni Al-Qassam brigadasi hisobiga yozildi. Endi Qo'shma Shtatlarni adolat sizlikni ochiqchasiga yo'qlagani va bunga dunyo jimgina qarab turib, hech qanday chora ko'ra olmaganiga oid xalqaro sharmandalik bilan bog'liq xabarga izoh beramiz. Diqqat bilan eshiting. Bu ma'lumotdan keyin xalqaro maydonda kim hokim u, kim mirshab ekaniga va yer sayyorasida adolat nomli tushuncha allaqachon yo'qolganiga ishonch hosil qilasiz. Britaniyaning maqolasidagi har bir so'zi uchun pul so'raydigan agentligi Bloomberg'ni ma'lum etishiga ko'ra 9-dekabr kuni Rossiyaning Birlashgan Millatlar Tashkilotidagi elchisi Nebenzyaning o'rinbosari Dmitriy Polyanskiy Qo'shma Shtatlar bilan birga Birlashgan Millatlar Tashkilotining yuzini 887 marta ochib bayonot berdi. Unga ko'ra Birlashgan Millatlar Tashkiloti G'azo sektorida Isroil zudlik bilan o'q otishni to'xtatishi to'g'risida rezolyutsiya qabul qildi. Biroq nimagadir Amerika Qo'shma Shtatlari bu rezolyutsiyaga veto qo'lladi va xolanki Dmitriy Polyanskiyga ko'ra, mazkur rezolyutsiyaga oldiniga Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashini 13, keyin esa 15 ta a'zosi ovoz berdi va Isroil bu safar ham Qo'shma Shtatlarning yordami bilan jazodan qutulib qolib, urushni davom ettirishga Vashingtondan ruxsat oldi. Dmitriy Polyanskiyning yer aholisiga tushuntirishiga ko'ra, Birlashgan Millatlar Tashkiloti kerak bo'lsa hoziroq yerni qaysi nuqtasi bo'lmasin, o'sha yerda urushni to'xtata oladigan vakolatga ega. Ammo buning uchun Birlashgan Millatlar Tashkilotiga Washington qarshilik qilmasligi va uni kislaroddan mahrum qilmasligi kerak. Amerika Qo'shma Shtatlari esa Birlashgan Millatlar Tashkilotini o'zi istagan yo'nalishda yurishga majburlab kelmoqda va bu vaziyatni shu kunga qadar hech kim o'zgartira olganicha yo'q. Shunday ekan, rezolyutsiya qabul qilishni bundan keyin hech kimga keragi yo'q va bu rezolyutsiyalar faqat Qo'shma Shtatlar manfaatiga xizmat qilsagina kuchga kirishi mumkin. Aks holda ular shu Birlashgan Millatlar Tashkiloti bosh assambleyasini binosini ichidan tashqariga chiqmaydi. To'g'rirog'i qog'ozda qolib ketaveradi va yer sayyorasida adolat endi Amerika Qo'shma Shtatlarida qaror topsagina qayta tiklanishi mumkin. Yoqsa bu ketishda dunyo hali 3-chi va 4-chi kerak bo'lsa 5-chi jahon urushini ham guvohi bo'lishi aniq va o'sha urushlarni barchasini tepasida xuddi bugungi G'azodagi urushni to'xtatishga qarshilik ko'rsatgani kabi Amerika Qo'shma Shtatlari nomli davlat turadi. Endi Joe Bidenni 9-dekabr kuni ochilgan siri haqida so'z yuritamiz. Shovshuv sevar New York Timesni 9-dekabr kungi axborotiga ko'ra, Joe Bidenga Kongress u kamroq pul so'raganida allaqachon o'sha pullarni berardi va Ukraina ham Isroil ham qonli yostiqda yotgan bo'lardi. Biroq Biden bir o'q bilan uch quyonni urushga ahd qildi va Kongressdan Isroil bilan jonga tegib bo'lgan
bilan Ukrainaga qo'shib, Meksika chegarasidagi devor uchun ham pul so'radi. Noqonuniy migrantlarning so'nggi umidi bo'lmiş bu chegara devorini qurilish uchun New York Timesga ko'ra Biden Ant tog'larini cho'qqisidagi ko'rinishga ega ulkan pul so'ragan. Biroq Kongress buni ochiqlamay, Bidenga rad javobini berdi qo'ydi. Bilmaganlar uchun eslatma, agar Biden pul so'ragan Meksika bilan chegaradagi devor quriladigan bo'lsa, Qo'shma Shtatlarga kirish, o'g'irlik qilish uchun Luvr muzeyiga kirishdan qiyinroq bo'ladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfolam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.